ده سال جانه که قراول شخمه؟ یک خطنه نمانه تیشیر از خم مزه معلوم بلیم قوی اگر می منه شیرده قراوله گم من پشه هم ها؟ ببته ببته لیکن تقدیر اونه کتولمگن سنولرگه دوچار قلشنه او کتولمگن خم بولسه کرک بیت دفعه بلکه که دیرکتر بولست qiziq. Qorovuldan birdan rahbarga aylanib qolish qanday bo'ldi? Sizning Botir, siz o'rinbosaringiz bo'laman. O'rinbosar? Men o'rnim bosib olar ekansiz-da. Bu savol javobi esa faqat bizda. Shunday ekan, o'tkazib yubormang. Janob Qorovul. O'zingizmisiz? Ey, kim baqiryapti deb men pastdan eshitmaydimi balandlikda? Qarang, vota. Ko'rdingizmi? NTT oilaviy kanalingizda.